Necati Şaşmaz ve Özgü Namal Kaşkırlar Mekanı filmde. Rollerde Selçuk Yöntem, Oktay Kaynarca, İpek Tenolcay, Müge Ulusoy, Gürkan Uygun, Osman Gober, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, Prodüser Osman Sinav. Haliyam uçuk. Yonadagi birortasiga qo'ng'iroq qilsakmi-kan? Hech bo'lmasa qachon kelishini bilardik. Bo'sh bo'lganida telefoni yoqiq bo'lardi. Kasalxonadan chiqib buncha shoshilinch qayerga ketishi mumkin? O'zi endi tuzaldi-ku. Unga hech narsa qilmagan. Yaxshi. Men bir narsa qilgan odamga gullarimni beray. Kelsa kirganimni aytarsan. Ham bu olamda bo'lasan, ham oshiq bo'lasan. U daydi o'qqa o'zini tutish. Bu ma'lum gaplarni qo'y, mana u gullarni ol. Eshik oldigacha olib kelmadim albatta, ammo bu atrofda boshqa joyi yo'q. Bu yerning ahvolini ko'rib turibsan. Agar bu yerda yig'ilishgan bo'lsa, nima, osilib turishdimi? Bitta ham oyoq izi yo'q. Kaptar ahlatları, örgümçek isleri. Bir neçe yıl hiç kim kirmegen joy. Hamma yığılış İstanbul'da bular mıdı? Yok. Bu tez tez otkazıla diyen narsa emas da. Har holda bundan 2 yıl oldum bo'lgandi. O'sha yığılış qayerda bo'lgandi? Menimcha Amerika'da. Sofiyani ko'rishga Kanadaga borgandi. O'sha yerdan o'tgan deb o'ylayman. Albatta, o'sha payt hech narsa so'ramagandim. Bular hammasi soxta. Yig'ilish shu yerda bo'ldi. Keyin joyni shu ahvolga solishgan. Bular bir necha yillik emas. Bular kim? Qanaqa odamlar? Mehmet Qoraxonli masonmidi? Masonning yashirin tomoni qoldimi? Kimni so'rasang so'ra, mason bo'lib bo'lmaganligini aytay. Bu yerda, bu yig'ilishda Mehmet Qoraxonlini tanidigan odam bo'lish ehtimoli bormi? Kengashdan, atrofingizdan. Bilmayman. Kimni aytayapsan? Samuelni baronlikka nomzod bo'lishini taxmin qilganmidingiz? Yo'q. Samuel shu ishning ichida bo'lishi mumkinmi? Hamma bo'lishi mumkin. Hech kim bo'lmasligi ham mumkin. Nega aynan Samuel? Qoraxonli bilan sira tortishmagan.
Ama Qoraxonli öldü. Samuel tirik. Hammamiz tirikmiz, Polat. Hech narsa deganim yo'q, faqatgina so'radim. Ishonib bo'lmaydigan ehtimol, ammo qotil degan yigitni yaxshilab surishtiraman. Balki biror iz qoldirishgandir. Vasiyatni e'lon qilish uchun qilishni kutamizmi? Keragi yo'q. Oila shu yerda. Kutamiz Nizomiddin bey. Hozir kelib qoladi. Nima desangiz shu. Ovoz berishda nega chetda qoldingiz Nizomiddin bey? Hozir bu gapni mag'rida emas Nargis xonim. Niyatingizni bilsam, sizga o'z fikrimni aytardim. Men fikrlarimni kengash a'zolari bilan bo'lishdim. Agar ovozimni nomzodlarning biriga berganimda edi, ikkiga qarshi uch ovoz bilan kimdir baron bo'lardi va bundan bitta natija chiqardi. Uchga qarshi to'rt. Bu esa bo'linish degani. Sizni tushunaman. Hech kim bunday vaziyatda bo'linishni istamaydi. Lekin sizning qilichga beradigan ko'magingiz, aminmanki, qolgan to'rt kishining bittasi yoki ikkitasiga, kamida nomzod bo'lmaganlarga ijobiy ta'sir qilgan bo'lardi. Qolgan ikki nomzod, bittasi Samuel, bittasi Ziyobiy. Ikkisi ham voz kechib bo'lmaydigan odamlar. Menga qarang Nargis xonim, kengashimizni matematika emas, kelishuv bir joyga keltirgan. Buni hurmatli Qoraxonli ta'minlagan. O'zi yo'qligida bu kelishuv yo bo'ladi, yoki bo'lmaydi. Ishonmayman. Kim yuborgan bularni? Qo'ysang-chi, opa, kim yuborardi? Gul, gul deya berib charmanda qildingiz odamni. Mana sizga bir yillik gul. To'g'ri. Yangi ishni qabul qilganimni, bu yerni bo'shatganimni faqat Polat bilmaydi. Yana o'chi qildi. Jinoyat bu odamning uyidan topilgan pichoq bilan amalga oshirilgan. Qon izlari pichoq qini tekshiruvlar bilan to'g'ri keladi. Qaysi qotil pichoqni uyiga olib ketadi? Aniq dalillarga qarasak, qotil u. Ammo ba'zi o'ylantiradigan jihatlari ham bor. U hech narsani eslolmasligini aytyapti. Ya'ni na jinoyatni bo'yniga olyapti, na rad qilyapti. Bunaqa vaziyatga sira duch kelinmagan. Ayblanuvchining uyidan topilgan dorilar ham qiziq. Ya'ni Turkiyada, xususan bu odamning atrofida topib bo'lmaydigan dorilar. Qattiq kirishmasang, bu xildagi dorilarni topolmas ekansan. Bu dorilarni qayerdan topganligi haqida biror ko'rsatmasi yo'q. Mana shuni aniqlaydik, jonon. Omadimni sinab ko'raman, Polat. Elif ko'rishga keldimi? Har kuni, baraka topsin. Bugun uchrashmadinglar, shundaymi? Biror nima bo'ldimi? Elif ham biz bilan ishlaydi. Yaxshilikki bo'lsin. Ko'p kuttirmadimmi? Boshlasak bo'ladimi? Marhamat. Bu hurmatli Qoraxonlining
g'ayri rasmiy vasiyatnomasidir. O'z qo'llari bilan yozilgan. Men va Qilich buning guvohi bo'lganmiz. Hammamizga ma'lumki, hurmatli Qoraxonli o'zi tashkil qilgan vaqfga boyligining katta qismini ajratgan. Bu vaqflarning boshqaruvi bizning qo'limizda. Dadam nega bunday qilganlar? Soliqlardan qutulib qolish uchun, Safiya xonim. Bu vaqflar bo'lmasa, bu pullar bo'lmasdi. Bu vasiyatnomaning mavzusi qaytdagi boylikdan ko'ra hurmatli Qoraxonlining qaytdan tashqari boyligi xususida. Hurmatli Qoraxonli Kanada, Amerika, Janubiy Amerika va boshqa davlatlarda joylashgan barcha ko'chmas mulklarini, uy-joylarini, ya'ni 18 ta mol mulkini qizi Safiya Qoraxonlining kelajagi uchun ajratgan. Ayni paytda Turkiyadagi va chet eldagi shirkatlar hissalaridan yillik foydaning 25%ini qiziga bergan. Oyi, bular hammamizniki albatta. Men buncha narsani nima qilaman? Qolgan barcha narsalarni Nargis xonimga sog'lom bo'lish sharti bilan qoldirgan. Hozir bu banda kuchini yo'qotgan albatta. Bu vasiyatnomani Nargis xonim kasal paytda yozgandi. Buning umumiy soni 47 ta ko'chmas mulkdir. Safiya xonimniki kabi foydaning 25% sizga tegishli. Qilichga esa hurmatli Qoraxonli hissa foydasining 25% bilan birga vasiyatnomani hayotga tatbiq qilish va amalga oshirish mas'uliyatini qoldirgan. Qolgan 25%chi? Qolgan 25% va Shvetsariyada maxsus hisob raqamida saqlanayotgan 1 milliard dollarlik naqd pulni esa o'g'li Efe Qoraxonliga qoldirgan. 1 milliard dollar? Ha? Efe Qoraxonliga qaytib kelsa, bularni oladi. Agar oila istasa, sud qarori bilan g'oyib bo'lgan Efe Qoraxonlining merosi mavjud varislar o'rtasida bo'linishi mumkin. G'oyib nima degani? Efe Qoraxonli 1.5 yoshdan beri yo'q. O'ligi topilmagan yo'qolganlar uchun ariza beriladi, ular ro'yxatdan o'chiriladi. Shunday talabingiz bo'ladimi? Yo'q, aslo. Meni o'g'lim o'lmagan. Senga mashinaga olib tush dedim. Qaysi birini? Qayerda yuribsan? O'lib qoldi deb qo'rqdingmi? Yo'q. Meni hayotimdagi erkaklar o'lmaydi, xotirjam bo'l. Gullar uchun rahmat. Meni rosa uyaltirding. Ertalabdan beri qo'lingda olib yurgan gulni olganimda men ham uyalgan bo'lardim. Aytishdim. O'tir. Yangi ishing muborak bo'lsin. Aslida sen bilan gaplashmasdan rozi bo'lmoqchi emasdim, ammo Nizomiddin bey qo'ymadi. Yaxshilikka bo'lsin. Bo'ldimi? Kechqurun ishing bormi? Yo'q. Ovqatlanamiz. Gaplashadigan gaplarim bor. Agar bu safar ham aldasang. Aldamayman, so'z beraman. Hech qanday iz yo'q. Davlatdan surishtirmagan maktabim qolmadi.
Yo'rayiz, boshqa bir ism bilan qayd qildirganini aytgandi. Men sanasini ham, rasmini ham berdim. Hech kimdan ijobiy javob ola olmadim. Unaqada o'g'limni chet elga olib ketgan. Bir kun ichida qanday olib ketadi? Bo'latni ismi bilan ham, Pusatni ismi bilan ham o'sha sanalarda chet elga chiqishmagan. Unaqada. Unaqada o'g'lim qayerda, yo'rayiz? Bo'lmagan bo'lsa, topamiz Nesrin xonim. Samuel meni hayron qoldirdi. Agar u nomzod bo'lmaganida iplikchi meni qo'llardi. Taxminimcha Nizomiddin nomzod bo'lardi. Samuel uni qo'llardi. 3-2 men yutardim. Hamma bir-birini sinayapti, Jobek. Hamma qarshisidagining kuchini ko'rmoqchi. Yer yuzida ko'nmaydigan odam yo'q. Xoh yaxshilik bilan, xoh yomonlik bilan. Qilich bu ishdan voz kechmaydi. Halo, seni yonimda ekanligingni biladi. Nizomiddin bilan gaplashish kerak. Uni ko'ndirmasdan bo'lmaydi. U juda ehtiyotkor odam. Yana hammaga kerak. İplikçi qo'rqoq. İplikçi qo'rqadi. Ama qattiq qo'rqsa, hammamizni tamom qiladigan odam. Odamning xotinlari bilmaganini u biladi. Bo'lmasa kim pulining hisobini bilibdi? Tunjayni ko'ndirsak-chi? Polat bilan juda yaqin. Polat yo'qligida orqamizda turdi, ammo keyin nima bo'ladi bilib bo'lmaydi. Polat senga qiladiganini qilib bo'ldi. Bundan keyin hech narsa qilmaydi. Qilolmaydi ham. Samuel bu ishdan chekinsa, baron sensan, Ziyobek. Biz seni baron qilamiz. So'z berganmiz. Saylanaman degandingiz? Saylanaman. Bu ishlar osonlik bilan tugamaydi. Ammo albatta saylanaman. Samuel, qo'rqyapman. Nimadan qo'rqyapsan? Mehmet Qoraxolaning o'limidan keyin hamma narsani tashlab ketsakmi deb o'ylayapman. Men bu narsaga erishish uchun necha yildan beri kurashayapman, bilasanmi, Sara? Qo'rqadigan narsa yo'q. Shu yerga kelguncha siqib yubording, abizim. Nima qilay, og'a? Gapir dedingiz, gapirdim. Ziyobeydan boshqasi baronlikka yaramaydi. Og'a, haddim sig'maydi, ammo fikrimni aytay. Kallaning ishlash mexanizmini mendan yaxshi biladigan odam yo'q. Bo'lmag'ur gaplarni gapirma, abizim. Eng tajribalimiz Ziyobey. Qilichni hurmatli Qoraxonlidan keyin ahvoli yomon. Samuel bu ishni epla olmaydi. Yana boshqa yo'limiz bor-da, gapirma. Og'a, shunaqa ekan, nega siz nomzod bo'lmadingiz? Biz mansabga intilmaymiz, uka. Ziyobek qancha tajribali bo'lsa ham, diplomatik yo'nalishda kamchiliklarni kim to'ldiradi? Men to'ldiraman. Shuni unutma, Bezin. Ikkinchi odamlar birinchi odamlarni boshqaradi. Astag'firulloh, og'a. Boshqarish uchun aql kerak, og'aynim. Xudo jazosini bersin shu konteynerlarni. Bu nega to'xtadi, abizin? O't. Sen to'xta.
Ağa, bizni kükürler bilen sıra işimiz yok. Mallar şu yerdeyken. Bol doğayına rahmet, rahmet. Ağa, katta tuzak var. En işongan haydovchimiz. Kim tuzak koydu abicim? Politsiyadagi dostlarımız buning ularga aloqasi yo'qligini aytishdi. Bunaqa gap yo'q ekan. Unda bular kim? Tunjay Kantarji, biz bilan yuring. Siz kimsiz? Borgach bilasiz. Marhamat. Yaxshi qipsan, Memati. Yigitlarni ko'p bezovta qilmanglar. Ammo ehtiyot bo'lishsin. Aytdim, yana aytaman. Hujumni kimdan kutyapmiz, og'a? Qilichdan boshqa hammadan. Qilichni qo'llaysanmi? Meni ovozim yo'q. Ammo har qanday o'yinni qilamiz. Xalo bittasi haqida gapirgandi. Uni chiqara oldimi? So'rab ko'raman. Davom ketyapsiz. Hol ahvol ham so'ralmadik. Tinchlik, Merxon. Tinchlik desangiz, tinchlik bo'ladi, og'a. Tinchlik, Erxon. Siz nima desangiz shu, og'a? Ama bilmayman bu narsani sizga qanday yetkazishdi ekan. Erxon, qizni olib kel, faqatgina bir marta ko'raman. Yo'q desam qiz ketadi. Keyin uni yana bir marta ko'rsam, sen ketasan. Xudoga shukr, og'a. Bechora qiz qachondan beri qo'lingizni o'pish uchun yonayotgandi. Qasam ichaman, ko'rsangiz polshalik demaysiz. O'zimizni Spartani sariq guli. Og'a, soat nechida? Ko'p cho'zma, Erxon. Nega cho'zay, og'a? Tashqi ishlardagilarga nima deysan, Endarbek? Halo yonimda deysan? Nega endi afandi, bir mamlakatning obro'si bilan o'ynashyapti? Mokokoning qirolini bu yerga olib kelmading. Obro' haqida gapiryapsan. Topdim, topdim deb baqirgan kim edi? Nimani topdim deb baqirgan? Hammomda yunayotganda tog'orani ko'tarib baqirgan, bir nimani topgan. Arximed. Bu kirve o'zini Arximed deb o'ylayapti. Tog'orani ko'tardim deb, kuchini o'zida deb o'ylayapti. Bu yerdan qanday chiqasiz, afandim? Tashqarida sizni noqonuniy bo'lsa ham mashinadan tushirishadi. Biz qizil rangni birinchi marta pasportda ko'rmadikandar. Qon oqsa oqar. Biz ham manoy emasmiz. Advokat xonim, men o'zimni taniganimdan beri chekaman. Bunaqa mol ko'rmadim. Juda zo'r ekan. Dorilarni qayerdan oldingiz? Aytish ayb. Hodisadan bir hafta oldin bo'sh qoldim. Dori qidirib aylana toshga chiqdik. Men aslida bunaqa ishlarga aralashmayman, ammo bekor qolganimda ba'zi o'rtoqlarga qo'shilib turaman. Qarasam bir turist qiz sumkasini menga ko'z-ko'z qilyapti. Ayb o'zida dedim-da, uni olib jon qutqaranga tushdim. Kunduzimi kechasimi? Kunduzi, kunduzi. Unchalik qiyin bo'lmadi. Bizni millat sumkasini bolasini quchoqlagandek quchoqlaydi. Bu qiz qaramadi. Hatto orqamdan baqirmadi ham. Sumkada nima chiqdi? Dorilar, yana bir ikki dollar. Men dorilarni ko'rishim bilan sumkani tashlab yubordim. Pasport, guvohnomachi. Yolg'on gapirmayman, ammo menimcha yo'q edi.
Demek doğru varlığı için arkamdan yürümepti dedim. Turist ham pasportsiz yürürken mi? Opa. Menden kimni, qayerda yürüyüşünü soramang. Men ham xuddi mana shu yerda chalkashib ketyapman. Turkiyaning eng boy odami haykallar oldida nima qilib yurgandi? Yana bizni pichoqqa to'g'ri kelib qopti, shundaymi? Hech narsa eslolmaysanmi? Yo'q, eslolmayman. Ammo bu dori shunaqa narsa ediki, yo'q desam yolg'on bo'ladi. Kiring. Ketishing mumkin. O'tiring Tunjay bey. Do'konda sharmandalik Tunjay bey. Katta tuzoqqa tushdim Mitat bey. Meni bilasiz, bunaqa ishlarga aslo yaqinlashmaganman. Yillar davomida davlatga xizmat qilgan odamman. Agar sizni bilmaganimda edi, qarshimda bunday gapira olmasdingiz. Qattiq afsusdaman. Meni ismimni narkotik so'zi bilan bitta gapda ishlatilishi asabimni buzadi. Konteynerdan topilgan 3 kilo geroin, haydovchining ko'rsatmasi va guvohlar bor. Hujjat tayyor. Bu hujjat bilan umringizning qolgan qismini qamoqda o'tkazasiz. Bu tuhmat, tuzoq. Tunjay bey, bundan qutula olmaysiz. Hujjatning ustiga sana va tartib raqamini qo'ymadim. Balki yaxshi do'stlaringiz bordir. Bor. Lekin bu ahvolda kim menga do'stlik qilardi? Sizga bu vaziyatda qilingan do'stlikni bir umr unutmaysiz deb o'ylayman. Unutadigan bo'lsangiz, qiladigan yagona narsam hujjatga raqam qo'yib, politsiyaga topshirish bo'ladi. Kim? Senden bitta iltimosim bor bo'ladi. Mehmetni qotilini top. Hozir hammamiz uchun qiyin damlar. Safiya ham, Qilich ham tabiiy ravishda juda qiynalishdi. Qilich senga yordam beradi. Bor kuchim bilan. Yana Qilich bo'yniga olish kerak bo'lgan qiyin bir vazifa bor. Baronlik. Haqiqiy egasiga topshirish sharti bilan albatta. Qoraxonliga. Efega. Sizningcha baronlik degan narsa qoldimi? Menimcha Mehmet Qoraxonlini uni baron qilganlar o'ldirdi. Buni kengash uchun ikkita ma'nosi bor. Birinchisi, kengash davri tugadi. Ikkinchisi, nima bo'lsa ham baronni Mehmet Qoraxonlini o'ldirganlar saylaydi. Men bunga qiziqmayapman, Polat. Aytganlaring to'g'ri bo'lishi mumkin. Ammo bu Mehmetning qotillarini topish, kengash saylovlari o'tadi degani. Yutqasak, bizga bundan keyin yashash imkonini berishmaydi. Yutib chiqishingiz uchun qo'limdan kelganini qilaman.
Eshitar eshitmas gaplashdim. Tunjoy ukamning bunaqa ishlar qilmasligiga amin bo'lganim uchun hammasini hal qildim. Ochiq gapir Samuel, mendan nima istaysan? Sendan hech narsa istamayman. O'zimiz uchun so'ramoqchiman. Qilich ham Lazio ham bizni falokatga olib boradi. Meni falokatga sen olib bording. Menga tahdid qilding. Aka ukechilik shu bo'ldimi? Bu baronlikdir Tunjoy uka. Agar men bo'lmaganimda shu ishni deb hamma narsangdan ayrilarding. Faqatgina shuni ko'rsatishni istadim. Agar men baron bo'lmasam, barchamiz hamma narsamizdan ayrilamiz. Xuddi sen kabi. Film nodavlat telekompaniyalar teletarmog'i dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Nurilla Abdullayev. Filmga aktyorlardan Afzal Rafiqov, Sanjar Sadullayev, Mohira Nurmatova ovoz berishgan. Rejissor Shamsiddin Husomiddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov, prodyuser Shahnoza Ahmedova.